Rossiya radioaktiv obyektga hujum qildi. Assalomu alaykum. Rossiya raketalari Radon assotsiatsiyasining Kiyevdagi bo'limining radioaktiv chiqindi poligoniga kelib tushdi. Bu haqda Ukraina yadroviy tartibga solish davlat inspeksiyasi xabar berdi. 2022 yilning 27 fevral Kiyev vaqti bilan soat 01:20 holatiga ko'ra Kiyevning Rossiya Federatsiyasida mavjud bo'lgan barcha turdagi Zenit va raketa qurollari bilan ommaviy bombardimon qilinishi natijasida Radon assotsiatsiyasining Kiyev filialidagi radioaktiv chiqindilar ko'milgan maydonga snaryadlar tushdi. Bu haqda korxona xodimlari otishmalar davom etayotgani uchun yashiringan holda telefon orqali ma'lum qilishdi, deyiladi xabarda. Qayd etilishicha davom etayotgan ommaviy otishmalar natijasida vayrongarchilik darajasini baholashning imkoni bo'lmagan. Radiatsiya monitoring avtomatlashtirilgan tizimi ishdan chiqqan, ammo kuzatuv kameralari snaryadlarning qulaganini qayd etgan, deya xabar bergan davlat inspeksiyasi. Yadro nazorati bo'yicha davlat agentligining dastlabki xulosasiga ko'ra, sanitariya muhofazasi zonasidan tashqarida aholi uchun hech qanday xavf yo'q. Keyinchalik departament 03:20 holatiga ko'ra metroning Pecherskaya bekati yaqinida radiatsiyaviy fon normal va o'zgarmaganligini aytgan.